Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari. Braziliya hamda Shvetsariya terma jamoalari o'rtasidagi uchrashuv hozirgina boshlandi. Rostov-na-Donu shahridagi markaziy stadionda minglab muxlislar qarshisida o'tayotgan uchrashuvni Braziliya terma jamoasi yovvoyi tarkibi bilan boshlab beryapti. Darvozada Alisson birinchi raqamda o'ynayapti, 4 ta himoyachi. O'yindan chapga ketadigan bo'lsak, 14-chi raqamda Danilo, chap tomonda Marcelo, 12-chi raqamda Thiago Silva, 2-chi raqamda Miranda, 3-chi raqamda o'ynayotgan bo'lsa, 3-ta yarim himoyachi, 15 Paulinho, 5-chi raqamda Casemiro hamda Coutinho 11-chi raqamda harakat qilyapti. Hujum chizig'ida 3-ta futbolchi, endi ularni hujumchi desak ham bo'ladi, ba'zilar yarim himoyachi, 19 Willian, 10-chi raqamda Neymar hamda Jesus to'p surmoqda. 9-chi raqamda jamoa bosh murabbiyi Tite, ko'pchilikka tanish bo'lgan murabbiy. Shvetsariya terma jamoasi tarkibi o'zimdagi. Shunaqangi tarkib ekanki, Coutinho'ga joyi yo'q-a? Coutinho bor. Coutinho bor. Firmino'ga. Ha, Firmino'ga joyi yo'q-a? Xo'p, shunaqa. Endi Shvetsariya ham o'zini tarixi uchun, o'z Shvetsariya uchun yovvoyi tarkib menimcha. Ha, Lichtsteiner va boshqalar. Fred bor, anaqada o'tiribdi zaxirada. Juda gol! Qadrli futbol ishqibozlari Coutinho tomonidan gol kiritdi. Endi nima qo'yadi-ga? Neymar boshladi hujumni, Willian davom ettirmoqchi bo'ldi. Marcelo aralashmasa bo'lmaydi albatta. Marcelo mida to'p darvoza to'siniga ustuniga tekkanmi ekan? Juda chiroyli trajektoriya lekin. Aylandi. O'zi oxirgi o'yinlarda, hatto Messi o'ynamagan o'yinlarda Barcelona chempion bo'lib ulgurgandan keyin bor. Zo'r gollar urib yurdi-ku. Finalda urdi. Ispaniya kubogi finalida. To'p jarimachasiga yetkazib berdi va gol! Qadrli futbol ishqibozlari, hisobga olinyapti. Super tomonidan kiritilgan gol Shvetsariya terma jamoasining hisobni tenglashishiga sabab bo'lyapti. Qoyil burchakdan to'p o'yinga kiritib berildi va Super 14-chi raqam egasi hech kim uni qo'riqlamayotgandi. Jamoliddin boya aytib o'tganidek, bu himoyachilar nima qilishyapti? Kulgimni qistatadi deganda, hozir takroriy lavha namoyish etildi. Biz ko'rib olamiz, sizga yetkazamiz qanday voqealar sodir bo'lganini. Qida e'tibor qaratdik Superni. Adashmasam Miranda turgandi, Silva turgandi, Silva bu tomonroqda ekan. Miranda yutqazdi. Miranda yutqazdi, shuningdek Casemiro ham bor ekan. Casemiro ham ushlab qolsa bo'lardi. Marcelo nima qilayotganini ko'ryapsizmi jamoa? Marcelo agar telefoni bo'lganda selfie olsa bo'lardi. Shuna qilib chiroyli joyda turgandi. Plan yaxshi tushardi. To'g'risini Silvani Jahon chempionati gol hisobga olindi. Jahon chempionati takroriy lavhaga e'tibor qaratilgan. Kelishiga qarshi edim. Demak